Assalomu alaykum azizlar. Biz Python darsimizning 2-soatlik darsimizni so'zlatamiz. Kichik qismlar bo'yicha davom qilyapti. Undaqda biz kelgan yerimizdan boshlab ketaylik. Biz bu yerda nima degandik deyapti. Tizimlikning ichiga biz xohlagan ma'lum bir a'zoni qo'shish. Shuni degandik. Endi biz bu da nima gunayli deyapti da. Tizimlikning biz xohlagan bu yerdan tizimlikning eng oxiri qo'shib berdi-ku. Eng oxirgi emas, shu tizimlikning ichidagi biz xohlagan ne bo'lsa, o'zimiz xohlagan bir yerga bir a'zoni qo'shmoqchi bo'lsak, uni qanday qo'shamiz? Buni ko'rmoqchi. Ya'ni tizimlikning xohlagan yeriga qanday qo'shamiz deyapti-da. Biz bularni yutib turaylik. Yutib turgandan keyin biz qanday qilamiz degan vaqtida shu o'tmay turli bo'lmasa. Bunda bo'ldi-ku. Bunda bo'lgandan keyin biz yuqorqi tizimlikninki birinchi o'rniga biz 200 degan sonni qistirib qo'yaylik. Qistirishni qaranglar. Insert buyruq bilan tamomlaymiz. Undaqda key chekit insert tirnoq ochdik, yopdik, ichi kirdik. Birinchi o'ringa 200 degan sonni a'zoni qo'sh degan buyruq shakli bu. Ma'nosi shu. Insert deganning ma'nosi Uyg'urcha tarjimada qistirmoq, kirgizmak degan ma'noda. Undaqda biz buni qildik. Qilib bo'lgandan keyin ostiga tushib print key tirnoq ichiga key tizimlik. Undaqda birinchi o'rin qaysi? Birinchi o'rin mau 0, mau 1 go. Mishaliga qandaq 200 ni qistirmoqchi. Birinchi o'ringa 200 deganni qistirmoqchi. Undaqda biz buni qildik. Ctrl S ni bosdik, F5 ni bossak, qandaq birinchi o'ringa 200 ni qistirib berdi. 0, birinchi o'rin, ikkinchi o'rin, uchinchi o'rin, to'rtinchi o'rin. Demak, mashg'ulotimiz to'g'ri bo'ldi. Undaqda azizlar biz keyingi bosqichga o'tib ketdik. Biz ma'lum bir a'zoga nima qo'shmoqchi deganni ko'rib oldik. Undaqda biz bu yerga masalan bu 200 ni biz boshqa bir yerga, masalan, ikkinchi o'ringa qistir degan buyruqni berib qo'ysak, Ctrl S, F5, ikkinchi o'rinda qaranglar, boymaydi to'g'ri. Ikkinchi o'ringa keldi. Ya'ni 0 birinchi o'rin, 0 birinchi o'rin, ikkinchi o'ringa 200 ni qistirib berdi. Ya'ni bu mushu bo'yicha bilib olsanglar bo'ldi. Biz buni gün oldik. Yine biz yuqorida nima degandik degan vaqtida tizimlikka ma'lum bir a'zoni qo'shishni o'rgandik. Undan keyin shu tizimlikka biz qo'shmoqchi bo'lgan a'zoni shu tizimlikdagi o'zimiz xohlagan bir o'ringa qo'shishni o'rgandik. Endi tizimlikni qo'shishni o'rganib boqaylik. A'zon emas, jih bir samba tizimlikka qo'shishni o'rganib boqaylik. Endi biz bu buyruqlarni yutib turib delete x tang deylik. X tang o'tirtnoq ichib yepib ichi kirib -1 -1 -2 -3 -4 dedik.
deb bo'lgandan keyin astaga tushib Ctrl S astaga tushgandan keyin biz extendni qo'llanamiz bu yerda. Extendning Uyg'ur tilimizga ma'nosi bo'lsa, tarjimasi kengaytmak degan ma'noda. Ya'ni tizimlikni qo'shgan vaqtida tizimlikimiz kengaydi, ya'ni uzraydi, shu ma'noda. Endi biz yuqorida ishlab kelgan key tizimlikimizga bir oz burun yozgan x ni yozdik hozir. Shu x tizimlikni qo'shib boqaylik, ya'ni extend qilib boqaylik. Undaqda biz buning buyruqlarini mundaq berishga boshlaymiz. Ya'ni key chekit extend tırnaq açdıq ichiga x. Ya'ni key tizimlikka x tizimlikni qo'sh degan buyruqni mushtaq yozdik. Endi buyruqni tamomlash uchun print key, ya'ni keyning izini chiqar degan buyruqni berdik. Ctrl S saqladik, F5. Ya'ni bu yergacha key tizimlikda -1, -2, -3 deganlarcha minus sonlar x tizimlikda. Ya'ni key tizimlikning ichiga x tizimlikni qo'shib o'tdik. Demak, bizning ishimiz, mashg'ulotimiz muvaffaqiyatli bo'ldi degan gap. Undaqda aziz qarindoshlar, undaqda biz yana bir ish qilib boqaylik. Endi nima ish qilib boqsak qo'la? Endi yana bir xil a'zo tizimligiga yangi bir a'zoni qo'shib boqaylik. Yangi bir a'zo tizimligini qo'shib boqaylik. Masalan, biz bu yerda x deb olgan tuqqa ma'lan. Biz ma x deb olmaylam, ma'ni yozmaylam yoki mishaga masallarni yozib o'tsak mı bo'ldi. Undaqda biz bu yerga undaq deb boqaylik. 400. Biz buni yozgan vaqtida undaq yozamiz. Mana ishga kirib turib 400 500 600 700 800 ish qilib sonlar. Shundaq-ku. Asta tushib ketdik. Undaqda keyning izini chiqarib hozir qanday bo'ldi degan vaqtida qaranglar, key tizimlikka extend qo'shimiz mana a'zolarni. Undaqda ma'ning orqaga mana chiqish kerak. Ctrl S saqladik, F5 izini chiqardik. Qandaq key tizimlikka bu sonlar qo'shildi. Mashg'ulotimiz to'g'ri bo'ldi. Buni ko'ra oldik. Endi 4-xil usul bo'lsa, qo'shish belgisini ishlatib turib, qo'shib beqish usulimiz botdi. Uni qanday qilamiz degan vaqtida undaqda malaning hammani yutib turaylik, betni pokizlaylik, yangi bet ochsaq ham bo'ldi. Undaqda d-tang bo'lsin. O'tir tırnaq ichida 1 2 3 bo'lsinmi? 2 3 bo'lsin. Ctrl S saqlab etdik. Endi C-tang o'tir tırnaq ichida bo'ldi. 10 20 30 bo'lsin. 15 25 30. Ctrl S bo'lsin. Bu bo'lgandan keyin biz bu yerga enter deb yozsak bo'ldi. Ctrl S deb o'tamiz. Undan keyin Y qo'shilgan, yo'q, Y tang D qo'shilgan C.
Deb